Şunda hakim de yürüsü türüp diyorum da. Malhanam da açıp iki... Şunda yan buldu diye pısıl... Sırcıttı. Samsa zaten perişilip böyle bağırdı. Şaka bak yaptı böyle yaptı bana. Mete olsun enkel yapar. O işler... Hamas ne oldu? Kıkabıyız. Onda kim yendi sizge hazır? Yendi şular cancal kıl yaptı da. Bu kızga numara telefon gölü etken kız. Bana anı ayası oldu yaptı. Ayası hem geldi yok hazır. Siz sütke vergen misiniz? Vergen. Siz vergensiniz sütke. Siz bakmalarınız bu alın sütke verişkin. Yeniden sonra siz keyin oyen yerim oyun bot ketken. Kadasınlar dor kastar. Ne kılayım ben? Para ben de metroya mı? Siz sütke verdiniz mi? Ben verdim. Bu şartçı boyunca. Ben verdim. Ben siz verdiniz mi? Ben verdim. Siz vakolatınız mı aldınız? Var vakolatım, var. Bu sonra İmaral'dan sualet yanında kim kaydediniz siz? Siz ayettiniz, samalet tutacaksa, yeterli tutacaksa. Tamam dedi, buraya diye düşünün, kayra var. Koyun yolgan yapırım ben. Bir hakim yerine mi basın ötkiz hemen? Hakim. Koy. Oğlu ekti, yer hatın kırıp, yerim yok idi, yerim yok idi. Seni bu yürü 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 dedi. Maşına kılıp yürüyor bizi, bizge basın kılı yaptı. Biz şimdi o diyor adamlarımız, kolumuzda içinde kime yaptık, katıp kaldı. Bana kim vermiydi maşına akılıp, halı hakim de apkeladı, halı kadastırdı. Görüyorsunlar kızını bana, umumen salamalik yok, biz bundan salamalik yok. Tutum da bir yağı da bir metre yerim var degen misiniz? Demedim demen, demedim demen, koysan iste. Ben bilen hem yırtalaşadı bunlar. Şekerimizde tutu var, tutu bir yağı diyen benim yerim var dedi bunlar. Şer korkan ahlı. Bitta odam bo'lsa, bunday ana bo'lsa, hammasi bir tomonga o'tib oladi. Chunki haqiqat tushmaydi bunda. Tushmaydi. Mana qani bugun birovni o'zi aytdi, mashinalarni kelishtirib qo'yasan, bitta kesak olinmasin, prezident uy yo'qlarga uy beryapti-ku, qanaqa tayyor binolar buzdirasizlar dedi. Shunaqa, og'a, agar 5 metr sizga bo'shatib beraman deydigan bo'lsa, misol men gaplashamanda albatta bu ma'noda maqsad qilyapman. Siz chaqirganingizda men oldiga keldim. 5 metrga bo'shatib ertaga misol qoladigan sizlar to'y-to'ychiga ham boradigan o'limga ham sizlar yon qo'shningiz keladi to'g'ri 5 metr bo'lsatib bersizlar rozi bo'lasizmi birinchi bo'lsa kelganingiz yo'q birinchi bo'lsa kelganingiz yo'q birinchi bo'lsa kelganingiz yo'q mustaqil davlat yashaymiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, ayni paytda biz Andijon viloyati Shahrixon tumanidamiz. Shu tumandagi Sherqo'rg'on qishlog'idan bizga bir tadbirkor oiladan murojaat bo'lgan. Ularni aytishiga qaraganda qo'shnimizni shaxsiy adovati tufayli, uni yozdi-yozilar tufayli hokimiyat bizi uyimizni sudga berib buzdiryapti degan murojaat bilan chiqqan edi. Bugunga o'sha ijro sud qarorini ijro qilish tayinlangan ekan. Bizni ham chaqirdi. Shu joyda bugun biz o'zimiz guvoh bo'ldik. Shu mahallani ko'pchilik murojaatiga asosan ijro hujjati keyinga qoldirildi. Hozirgi kunda shu qo'ni-qo'shnilar o'rtasida, ham qishloqlar o'rtasida shunaqangi nizolarga duch kelyapmiz oxirgi paytlarda. O'zlaring ko'ringlar, o'zlaring xulosa qilinglar. Assalomu alaykum, hurmatli muhtaram yurtboshim. Shavkat Mirziyoyev, otam. Men bu murojaat bilan chiqishdan maqsadim sizdan juda ko'p qarzman men o'zim asli. Menga shunday imkoniyatlar berganingiz uchun sizga rahmatlar aytaman. Biz mana sizni tashabbusingiz bilan o'zimizdan to'lqinlanib mana shu yerda bog'chalar ochuvdik biz. Rosa chiroyli ishlarimiz yurishyapti. Mana bolalarim o'zimda 4 ta bolam bor. Katta bolam student. Kontraktda o'qiydi. Ikkinchi qizim ham student, kollej talabasi. Ularda o'zlariga yarasha tayyorlovlari bor. Undan tashqari yana o'quvchi qizlarim bor 2 ta. Mana sizni jadal o'rayotgan siyosatlaringizdan xursand bo'lib men oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil qilgandim farzandlarim bilan birgalikda, oilam, xo'jayinim bilan birgalikda. Rosa xursand bo'lib gullab yashnayotgandik. Mana shu endi biz bir aylanib paladi gardishi bilan shu notarial joyda biz 2019 yil siz bergan tashabbusingizdan foydalanib qolaylik deb xo'jayinim yagona darshiga borib berganda sizlarning kadastrlaring mavjud deb qaytargan ekan kadastrlar. Biz uni bilmaganmiz, biz joyimiz rasmiylashgan ekan deb o'tiraveribmiz. Bolalarimizni katta qilib tizbiydi. Mana shuncha yil endi umrimiz o'tdi shayda. Xo'jayinim bilan mana turmush qilganimga 23 yil bo'lyapti. Endi hozirgi kunga kelib mana ishlarimiz yurishib bolalar yaxshi tarbiya topayotgan bir paytda mana oldimda yana yakka tadbirkor qaynog'am. Bu o'sini uning xo'jayini ham tirikchilik qilardi u yerda.
Bu bala bitta yüreği yok. Gözü. İşge yaramaydı ağır mehnetge. Uyam şette bana baş kız kıbiradı hamırlarına hemen narsasını. Bir yalaşıp ise yakşı iş obar etkenimizde şu Masudu Paridoğan bir süt kirli yanımızda op koyanıdı. Şu yendi birden lige bizi görülme yaptı mı? Bak bizim hiç yomalı kımayganımız. Avval aytardı koşunlar, 3-4'te koşunlar. Bizi koymaydı ise işlenmezdik. Bana başımız yıkıyordu bunlarsa. Hakimiyetge barıp hakimimiz hikmetle de dağınıp diyem şu jir, bizi sütge çıkarışlar cesige o barda da. O adamım ayet yaptı da. Şimdi ne makaleyim ben? Menem bizi takı vardı diye yaptı. Menge cüdeyem alam kıyanı. Yutkazılgen sütlerde töle etken bunlar menge alam kılı yaptı. Biz kendi kılıp yedik. Kimge müracaat karıştı bilmeyap. Biz kayarıya borsaya hamı yaşık biz için bekik bol yaptı. Biz kimge müracaat karıştığımız gerek sizden başka. Ahirgi süt ne kadar ekranda bularken Toshkentlik sudyalarda buldu. Hocayenim davleniye saçıp yapıramayı kaldı. Men çıktım sözge. Şunda hakimde yürüsü türüp diye anımda. Biz siz kıyam taşabuslar bilen sayyor sudlarda aşık karali sudunu başlığı büro bayış güçlüğe geldik. O adam resim yakşı adam iken hakimlerde yürüslerini aşık hakimiyette orun basarlarını çakırıp Nimetli isen bu ayoldan, ikinci yiyem şu meni aldım gekeli yaptı. Bakşı akıl deyipsen kıttı, bolası barakken, bu nagiran trikili kıl yaptıken. Bunun işini sütge beri bir metrede bir ekip yetişken deyip topşırı kıldı. O etti, ondan oldunge, ondan ilgar geyle uçuraşıldı, 2021 uçuraşımımızda hakimiyatı geliştiresen deyip ayıp gitti odı. Özü şahsen topşırı kıldı, ancandagi fukaralı sütünü başlığı. Cesur Bey. Absat tarafı buyruk kıldı. Sen özünü sudyalarını alıp şu hatın üyüge barasan. Öryanıp ki dedi. Üçte katta sudyalar gelip meşru üylerimizi yekirdi. Hem üylerimizi gördü. Bahçelerde gördü. Ballar bilen soruştu. Şunç işler bu deyindi sizler. Şulardaki mitkalanma genekken sizler dedi. Şu geplerde ettik vajlarımızı. Kegin o ayolar hakimde yuristini çakırtırıştı. Kelişin. Ular siz arkayızda hiç kim yok diyordu. Bu deyip de, bizge hakimde yuristi. 2.5 metr buzu beresiler dedi. Boptu biz razı bulduk. Ondan bura hakimde yapıya girip 2 metr joyda buzu beriyordum. Kışlı kralı gününde fevral ayda kaynatan korkanı daşık. 2 metr joyda buzup taşattım işten kesen. Benim 3'te malım bağırdı. Biz kışlarda mal bakmasak direkçilik kılar mıyız dedi. Kesen mal hanamda açıp 2 metr bir yakka buzup taşattı. Hakimimiz gelip bizge vada beriyordu. Şunu ovazını uçursalani, dokumentlerini kıveremen dese dedem. Kaynatan şunge şanıp benim mallarımda üstlerini açıp duvarlarımda buzup getirdi de meşten kegelimce. Yurtta da soğuklar çüşüp getirdi ondan kegelim. Mollarımızı satışken mazur bulduğumuz. Şunda hem buptu de biz sıcıttı. Hakimiyetge bağırdık. Maşı eski bizi reisimiz bağırdı. O bala kalasırdı çakırdı. Arkitekturadan çakırdı. Özü başçılık edip gelip. Dalalatma tuzdu biz bilen. Dalalatma tuzu bu koştuma ettim. Hayli. Menge şey tek kıskı bir salari. Meyesler bilen. Süt buz deseyem buz muyum ben deyken geldi geçerim kaynatam yetmezge buz varıptı benim malhanalarımdı. Şu aç görseler bilen ki egin bizi sütte işlerimiz tohtadı. İki yarım sütüktü buzu beremiz. Yani mayla dedi dedem kaynatam razı bul bu hocaydım. Tınçsay tınçelik aşı yerdi dedi. Kelişu bitti. Kelişu bitti. Kıldık şundan ki egin. Kısay bir ay ötmezden bizi yani soğuk günlerde Şarhan Tümanı hakimini yuristi. Aşı çıkar varıptı bizi deyip müracaat kıldım ya aşı. Oğlu sütke. Kegin tursam o adam ne için sizi çıkarvardınız? Yurist dese o adamın da cevabı menge cüdeyim ağır vardı. Mene tekişli cahaya yazı vardı diye yaptı da. Ben yine kimge dadım da yetişti bilmiyim ben. O adamlar da bana deki örgen sayar. Gekler gekler yerler yokup git yap. Ben iki sötü yerim geçin çalık. Ne bakım açtı ki kereyi daha dolatıdan bas bunarsa. Ben özüm kanı kadastır bulsam yerimde kadastır kolardım. Kayge borsa eksiler ki bu miydi ne zorluydu yaptı. Biz yem tinedigen adam borsa yendi de biz cüdeyem ağır akvalda kaldık. Şimdi bu binana kabir işte oğullarım Maray'da dökenim var mene. Nerede tamam mene ki. Başlardan bir sötki yeri bağırıp üç sakan bular. Bir sötki üydü salıp bitirip yan başları mene hesabımdaydı. Bular koşup yıkıldı. Bal çakalık oldu. Bana beşte oğul kızlar oğul oğullarım var, nevelerim. Bunlar şeyde yaşayış yaptı hazır. Şimdi bayda okuydu. Yaşlar honasyan var bayda. 25'te bolanı, bolları terbiyeli yaptı. Bayda oğlum, nevelerim var.
somsa sotib tirichilik qilib bolasiga boqyapti, o'zi sog'ligi yaxshi emas o'limda ham. Shular uchun harakat qilmizdi, endi bu harakatni yo'qada man shaytdi, mash binona. Shuni olaman deb bormagan yeri qolmayapti, har kuni boradi bu bolalar. Qilib buzamiz, shaydi mashadan 5 metr yerdi, berasan yerdi, mayli qo'shib berasan deyapti. Qanaqasiga tayyor binoni buz degan hokimda qarori bor. Prezidentning qarori yo'q bu gaplarga. Bu imorat qilish hazlagan qiyinmi? Hozir bitta qishib, falancha minson bo'lsa, falancha usta bo'lsa, hazlagan qiyinchilik men katta qilmadi. Shuning uchun bayda buzmasin deb hammamiz harakat qilyapmiz, boramiz. Men to'g'singa kiryapman. Mana buni otasini ham borasini ham bilaman. Hammasi mana shunaqa qo'lim qo'shni qo'ymaydi, mana shu qo'shnilar hammasi norozi. 5 ta qo'shni desa 5 ta qo'shni ham taladi. Ağa, bitta savolim bor. Ha. Mana shu bino solingan yerni kim qachon olgan? Qana qilib olgan? Men aytayapman, yerni men olganman. Yo'q, kolxozon binoni sotib olgan. Binoni sotib olganman men. U yig'ilish qarori bilan binoni sotib kadastr papiyasi qilinyapti. Ashi kino, ashi bor. Ashi 22-chi shu ashi sotib olgan binomiz orqada bo'lganligi uchun 22-chi yer kodeksining 22-chi moddasi bo'yicha oldingi yer ham qarashli bo'lganligi uchun mana shular tashlanib holda bo'lganicha obod qilib shu imoratlarni qilganmiz. Nechinchi yilda sotib olingan u bino? 2002 yilda. Uni hujjatlari bor aslida? Albatta hujjatlar, umumiy yig'ilish qarorining hujjatlari, kadastr papiyasi bor. Faqat oldimizdagi binoniki qilishga ulgurmayapti. Yo'q, ular bekor qolganda yerlar. Yer o'zingizniki, to'g'rimi? Kim pulga olishganda, buni davlatdan pulga sotish bo'lgan. Uylarda bolalar tinch o'tirsa, shu nevara-chevaralar tinch o'tirsa, bizning tinchligimizda. Bu qurib qo'ygan uyni buzib tashlasa, qaysi qonun qoidada bor? Shu jinday tivaletkagamiz biz o'g'lim. Mana shu burchakdan nimadan? Mana shu tivaletda 3 kundan beri 3 marta chiqdi bular. Buzasan deb. O'zi qilganiga bir 15 kuncha bo'ldi, xolos 20 kuncha. O'zlaringiz yerlaringizga qilgan. O'zimizniki. Ana bolani siz boshlig'i ashi bolani yerini nariyog'idan o'zimizning yerdan to'g'rilab qilganmiz. Unga kim endi sizga hozir? Endi shular janjal qilyapti-da, buzasan sen, yerga o'tkazibsan deya. Nimaga telefonga olayotgan qiz? Mana uni ayasi bo'lyapti. Ayasi ham keldi-yu hozir. Endi 10 kun 15 kun bo'lgan tualetni buzish hazil ekanmi? Yeni bolalarim jigari ezilib ketdi. Yer qilib. Hammamiz 2 metr yerni egasimiz. Qonuniy qurmagansiz, hojatxonim. Qonuniy qurib. Uyiga xolaganda qurganmiz. Qonuniy emas. Siz beqonuniy tekshiryapsiz, bo'ptimi? Bu yerni uyi boshqa mahallada, bu otasinikida. Yeri boshqa mahallada. Chimda uy joyi noqonuniy batta. Hasha ona xolaniki ham, bularniki ham yeri noqonuniy. O'zi bilasiz, sudda qanday chiqarilgan? Ha? Hujjatlarni. Hujjatlarni hammasini ko'rib chiqib bo'rilgan narsa bu hozir. Sud orqali isbotlanib bo'lingan narsa, sud qarori ta'minlanishi kerak ma'qul? Sizga kim bergan? Biz berganmiz. Siz sudga berganmisiz? Berganmiz. Ha? Biz berganmiz. Siz bergansiz sudga? Siz vakolatingiz bormi sudga berishga? Ana, keloring, keloring. Bu yerda tilim bo'lgan 15 yil bo'ldi olganimga. Musor, mana shu yerim. Musorxona bo'lyapti, o'tib ko'ring. Musor. Yo'limiz yo'q, o'tib ko'ringlar mana orqada. O'zi chiqib olgan qaror. Kerak, siz Hop, qayerdan olgansizlar buni? Davlatdan olganman. Hop, necha sotik joy olgansiz? Endi olganmanda, bular 1.5 sotik olgan. Sotik olgan, 1 sotik. Mana dadam sizdan so'rayapti, to'xtab turyapti. Keyin ham olganman. Sizdan so'rayapti. Mendan so'rasangiz, keyin olgan yerim o'yin bo'lib ketgan, kadastrlar orqasidan. Lekin menga 6 sotik chiqarib berish kerak edi. Menga 6 sotik chiqarib berish kerak edi keyingi yerda. Mana bu tog'a kadastr bo'lgan, o'yin qilib 1 yildagini tindirib yurgan. Xona u yer olish uchun 15 ta tashkilotga qo'l qo'ydirardi. Hamma narsasini to'lardi davlat tomoniga. Men uvajlarni qilganman. Lekin mana tog'a kadastr bo'lgan. Meni dokumentim o'yin. Mana mana shu tog'a kadastrlikda ishlagan. Hamma yo'q bo'lgan, kadastr bo'lgan. Kadastr bo'lgan bu tog'a. Kadastr bo'lgan. Kadastr bo'lgan paytda nima ishlagan? 1 yil o'yin bo'lib turib, meni dokumentim keyin yana chiqarib bergan. O'zi 6 sotik chiqarib berish kerak edi. Ana yo'llarim bilan. Lekin 3.5 sotik yerini chiqarib bergan menga. Yo'li bilan 6 sotik bo'ladi. Yo'q, 6 sotik bo'ladi yo'l bilan. Dokumentim qaror. Qanday yo'lni buzib beradi?
Men olgan mana shu paytdagi. Hokimning qarori bilan olganman. Hokim qarori bilan. Yana olganman. Hokim qarori bilan. Turibdi qaror bor uchun men ko'rsatdim. Men nima sizga ko'rsatdim? Hamma ko'rib bo'lgan. Yo, buni ko'rib bo'lgan. Tepada ko'rib bo'lgan. Bu xotinlarning uyi, aka. Hozir qo'qib bermadi. Xotinlarning uyib o'tirganingiz nima foydasi bor? Men nima uyalaman o'zimda joyim, uyalmayman. 15 yildan beri men foydalanmadim davlatdan olgan yerimga. 15 yil bo'ldi. Men Imoralda faoliyatimda qayd etdingiz. Siz aytdingiz, somalet uchasan, yetar uchasan. Soma deganman men. Siz solganingiz yo'q, buni bino solganman. Rost qilman. Bu ayolam o'tib ketdi. Yo'q, yo'q. Bu yer sizniki bo'lib qoldimi? Aka. Yo'q, sizniki. Bir paytda to'xtab turing. Qo'lingizda qog'oz bor-da, dokument bor-da. Nima deyodingiz? Sizniki ham emas bu yer. Sizniki ham emas. Siz talashyapsiz. Nima qilasiz bunaqa xotinlarni uyib olib turib? Siz mening badim bu zaman desangiz, men nima qilayman men? Qarab endi nima turayman? Siz chiqib oldingiz mi hozir? Men berdim. Bu bo'shatish bo'yicha. Men sizga siz berdingiz. Men berdim. Siz vakolatingiz bor? Bor vakolatim, bor. Hokim berdi, siz berganingiz. Ha, davlat tomonidan chiqdi. Yer o'zining nomidan-ku. Davlat tomonidan olganman. Ana shu yer sizning nomingizdan. Men nomimda, lekin davlat berdi buni. Men bermadim, hokim kelib ko'rdi, joyimni ham ko'rdi, joyim axlat misrxona qilib yubordi. Ana akamni o'ziga aytdi. Uyalmaysanmi dedi, birov deyin shuna qoyra bo'ldi. Kelgansanki, kim hokim berdi? Qo'ying, yolg'on gapirmang. Men hokimga nima boshim o'tkazaman? Qaydan bilib qoldi? Siz hokim borib yuz boshim o'tkazdingiz. Qo'ying, ko'rishingiz kerakmi? Siz yashayapsizmi naqon yerda? Men boshim yashayishimiz kerakmi yer? Binolar qilib foydalanib turganmiz. Soma deganman. 3 yil oldin qaytdi. Yo'q, 3 yildan emas, 15 yildan beri bo'lyapti bu. Mana 2 marta men 15 yil bo'lyapti. Muhtaram yurtboshimizni mana shu sayyor qabulida 2 marta men qabulda bo'ldim, byuro bayrishdi. Ana shu odam aytayapti-da, bog'chosh deb san ochibdi. Mana chiroyli bir yigit berasam-sonlar qilyapti ekan. Bu bitta narsasi kelsa hamma yo'g'i buzilib ketadi-yu deyapti. Lekin bu yoqqa kelgandan keyin bu muhtaram ana hokimimizni yuristini borib, bular bosim qilib, bosim qilib, MIPni ham hamma joyga borishi bosim qilyapti ekan. Ular ham kelib bizga aytayapti-da, nima qilaylik? Biz ham ishni yurituvchilarmiz opa. Bizdan xafa bo'lmanglar. Yillab buzilmay turgan joylar bor. Endi sizlarga shunaqa qo'shni bo'lib qolibdi, deyapti-da. Mana uyimizgacha bostirib keldi. Biz hech narsa deganimiz yo'q. O'g'li ikkita er-xotin kirib, erim yo'q edi, erim yo'q edi. Er-xotin shunday menga hujumga kirdi. Men yeri keyin sudralib chiqib ketdi, seni bu yur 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 deb. Mana shunaqa qilib yurib bizga bosim qilyapti. Biz endi oddiy odamlarmiz, qo'limizdan hech narsa kelmayapti. Vaqtimiz yo'q bizni. Yerimizni berish yetishimiz kerak hamma qo'shnimizga. Sizlarga o'xshagan. Endi biz juda ham boshimiz qatib qoldi. Mana kim bermaydi mana shunaqa qilib. Hali hokim deb keladi, hali kadastrdi, hali hamma narsa jonimizdan to'ydiryapti bizni. Mana bu qayragan uchun yaqinda hozirda kampir turki tuvalet quryapti bu ayol. Qarang, bu bir necha yillik uyi bu kampir xolamni. Battos hammasi qo'di qo'shnimi? Ha, hammamiz qo'shni. Yo'q, hamma qo'shni. Qudalari mana, qudasi. Uni amakisi. Mana qo'shnilarim, ana. Uchta. Matlopa keling, Zulfiya opa. Nimasi? Keling. Nima haqlar, nimani qilay bor bizga? Mana ko'ryapsizlar qizini, mana. Umuman salomalik yo'q. Biz bilan salomalik ham qilmaydi. Bu yerda yering bor, deyapsizmi? Voy, voy, naqa demang. Naqa demang, Farida opa. Tutimda bu yerda 1 metr yering bor deganmisiz? Demadim, demang. Demadim, demang. Qo'ysangiz-chi. Xudodan qo'rqasizmi? Men Xudodan qo'rqaman. Ko'rdingizmi tarapatlar? Men gapiraman. Tut o'zim tutimni chopganman. Tut masalasi bo'lgan yo'q. Berib javob bersam, ruja hozir hamma to'da meda. Siz boshqa qo'shnimisiz hozir yo mashinadanmisiz? Yo'q, men nariyoqda. Bu dahli yo'q sizga. Nariyoqda, ha, ana uyim, ha, yangi uy meniki. Men bilan ham yer talashadi bular. Chegaramizda tut bor. Tutni bu yog'ida ham meni yerim bor deydi bular. Yo'q, qarang, endi tutmadi. Bormi uni? Hujjatda. Yo'q, deyapti, shuna deyapti. Hujjati bormi? Tutiniki bormi deng? Bilmasam endi bular hujjati bormi yo'qmi, bilmasam endi. Bizniki bor. Bizniki bor. Bor. 100% murojaat qilganmisiz? Yo'q, hech qanday murojaat qilganim yo'q. Nima qilib bezovta qilyapti? Necha ta yeringiz bor deng? Yana tuhmat qilganim yo'q, bilar bor. Nima unaqa deymiz? Ey, yo'l berasan dedingiz, tarixda sizlarga. Tarixda sher ko'rgan ahli. Bitta odam bo'lsa, bunday ana bo'lsa, hammasi bir tomonga o'tib oladi. Chunki haqiqat deganda, mana qani hozir hamma tuhmat qilyapti. Degansizlar, hammasi tuhmat qilyapti. Bu ayol ham tuhmat qilyapti. Hech ham tuhmat emas. Men bir kuni o'tdim, tutni tepasidan chovayotgan ekan. Bu ayol mana chovayotdingiz-a? O'zim tutim chovayotdim. Yo'q, meni tutim chovayotdim. Ekki tutim bor, siz tutingiz bu yoqda. Ekki tutim bor. Yo'q, ularni topib olib tashayapti. Qardan emas qo'ying.
biz dardımızı kimga aytishimiz. Hakim, men borsam ayollar maslahatxonasiga uchrab qolibmiz ekanmiz borsak. Biz şuna qaramasak, bu ayol yig'lab keldi men oldimga deyapti. Bu ayol borib olib, yig'lab meni bezovta qilardi bizni deyapti. Ashi ayollar maslahatchisi ham. Biz kimga murojaat qilaylik desam bilmasak deyapti. Menga qarang, shu bizikini buzishga chiqaryapti. Tinimsiz. Men bilan yuzma-yuz bo'lasmi ashi ayol bilan? Bo'lasmi yuzma yuz? Hokim bilan yuzma yuz bo'lasiz. Hokim bilan ham bo'lamiz. Hokim mana mashina keldi. Men yig'laganman. Hikmatilla Dadaxonovga ham. Keldi eshigimiz tagiga. Lekin Xudo tepamda turib, viloyat hokimiga bordim. Shahar hokimiga bormadingizmi? Bordim unga ham. Shahar hokimiga bormadingizmi? Boramanda yerim bo'lgan. Yotib olganim yo'q sizga o'xshab. Sizga o'xshab respublikaga bordingizmi opajonim? Respublikagacha bordingizmi? Yo'q, borganimiz yo'q opa. Bizning vaqtimiz yo'q, ishchimiz. Mana siz uyda o'tirsa ekan bilasiz ekan. Shunaqa imoratim ko'lardim. Bizning vaqtimiz yo'q, ishchimiz biz. Biz xolmonning bura bo'yishdi. Sayyor qabuliga bordik-da. Bo'stonda bo'ldi, bo'zda. Nima chiqardi? Hamma qonunlarni ko'rdi, hujjatlarimizni ko'rib turib, sudda chiqib oldi hamma bor ekan dedi. Ham bog'cha, ham oshxona dedi. Keyin u ham insonni insonlik tomonidan tushundi. Men xo'jayinim operatsiya bo'lgan buyragidan o'shunda matka yenga ham xudo bor. Pensiya olamiz dedi Alinaqa. Xudoga topshirib qo'ydik dedi. Yo'q, bo'lmaydi dedi. Lekin nimaga dedi? Biz o'zimiz tirishchilik qilamiz dedi. Bitta nimamiz bor, shogirdimiz bor. Agar bular nima qilsa, uchta xo'jayin kerak bizga ham kerak. Keyin aytdi. Kelishib bo'lmadi Mahmudulla Dadaxon. Ulardan kelishib bo'lmadi. Chaqirdi. Davlat yeri. Sayyor qabulda chaqirdi ash hokimimizni chaqiruvdi, o'rinbosari keldi. Mifti chaqirdi. Mifti chaqirdi. Nimani kadastrlar boshlig'i Alisher akani chaqirdi. Buravoy xolbomin buravoyishni o'zi aytdi, mashinalarni kelishtirib qo'yasan. Bitta kessak olinmasin. Prezident uy yo'qlarga uy beryapti, qanaqa tayyor binolar buzdirasizlar dedi. Ash oliy suddan kelgan xolmomin buravoyich o'shanaqa deb ketdi. Sizlarga axlatxona bo'lib turadimi? Ochilmaydi. Bular dedi shuna o'zini binosidan buzsin dedi. Sizning o'zingizni binoni olib chiqqan bu bino, bilasiz. Biz birinchi tushgan. O'zini zavoddan chiqolmagan hozir. Yo'llaring bormi bitta? Yo'q. Hech qanaqa yo'l yo'q. Yozilgan dokumentga. Yo'q, dokumentda ham yo'q. Yozilgan. Yo'q, foydalanmaydi bundan. Bizni yerimizdan ochamiz deyapti. Yo'q, qaydan o'tadi? Samolyot o'tadimi? Sizlarning yo'llaring bo'lganmi bitta? Bo'lgan. Bo'lmagan. Menga qarang. Hech qanaqa bo'lmagan. Buni ochiqlik yeram. Menga qarardi. Bu yaqindan ochdi buni. Yo'q, yo'g'im o'tolmadim. 10 yil 15 yildan beri men bu yerga o'tmayman. Mana bu o'tirgan kampirim tualet quryapti unigacha. Chunki egasi yo'q dedi. Chunki men soliq. Meni o'zim meni kadastr bo'ldi. Necha yil bo'ldi qurgan? 15 yil bo'ldi. Chunki maylarni to'sib tashlashdi. Foydalanmay turganiga necha yil bo'ldi? Ash 15 yildan beri foydalangan yo'q. Foydalangan. Foydalangan. 5 oy foydalangan. Gap qo'shmang. Yo'llik qilmaysiz. Foydalanyapmiz bundan. Lekin soliqini to'layapmiz. Bitta yo'li bormi sizga? Yo'q meni. Hujjatimda bor. Bor, bor, bor. Siz qaydan bilasiz buni? Bor yo'l. Yo'q. Bor uchun men sot chiqarib berdim. Siz qaydan bilasiz? Yeringiz qaydan? Yo'q, biz gapiraylik yo'qlar gapiringlar. Yo'lim bor edi. Qadasi hujjatingizda yo'lingiz bor. Bor. Bor bo'lsa, sutga berdim-ku. Sutga sut bermayapsiz-ku hozir. Xo'jayinim berdi men nima uchun? Hokim yat tomondan chiqdi. Lekin bularni menga qarang, bularni taqib bo'lmaydi, to'da. Qadasi hujjati bo'yicha agar siz egalik huquqingiz bo'lsa, siz berishingiz kerak. Davlat berdi, chunki agar siz yo'lingiz bo'lsa, yo'lim bor. Yozilgan dokument. Ko'rsak bo'ladimi hujjatni? Hujjatimni hammasi ko'rib bo'lgan. Yo'q, biz ham ko'rsak bo'ladimi? Mana syomka qilyapmiz, jurnalist surishtiruv qilyapmiz. Mana chiqib javob beryapsiz savollarimizga. Video sotish bo'yicha bizga murojaat qiling. Qanisizlar dokumentlaring? Mahallani ko'rishdi. Qani, hech qanaqa dokument yo'q. Ko'rishdi. Hujjatlaringni ko'rsak bo'ladimi? Sizda yo'l bor, yoki yo'qligini. Yozilgan. Shuni ko'rsak bo'ladimi hujjatingizni? Yo'l yozilgan. Agar siz haq bo'lsa, lekin men haqman. To'g'ri bo'lsa, ko'rsatishdan qo'rqmaysizmi? Sizlar ochib ko'rsatinglar, bizigini ko'rib bo'ldi. Ko'rib bo'ldi bizigini. Bizigini ko'rib bo'ldi ham. Respublikagacha ko'rib bo'ldi bizigini. Toshkentni ko'rsin hammasi. Yo'q, siz hozir bizni ko'rsata olmaysizmi? Hamma yo'q, bizga ko'rsata olasizmi yoki yo'qmi? Shunga javob bering. Yo'q, hozir xo'jayinim deydi. Hozir ko'rsata olmaysiz. Lekin buni Dadamirzaka kadastr bo'lib turib o'zi yozgan. Biz hokimiyat tomonidan olganmiz yerni. Hech qanaqa qaror bilan olgan bo'lsam, lekin qaror yo'q. Kim qanaqa olgan bo'lsa ham, hujjatingiz bo'lsa, qo'lingizda. Shuni ko'rsak bo'ladimi? Shuning uchun nimaga ketgan inson kesinmi? Hozir yo'qda uyda. Endi kelasiz. Endi kerak, kega yo'q. Qarichi. Mayli, kelsa bo'lmasam hujjatingizni olib chiqing. Shatta yo'l bor yoki yo'qligini ko'raylik. Yozilgan. Maylimi? Yo'l degan joy ochib berasizmi? Prokuraturadan. Sizning ishingizmi? Ochib berasizmi? Yo'l degan joyi bor, ochib berasizmi? Yo'l degan joyi bor. Biz vakolatimiz yo'q. Lekin shu narsani olib chiqib, ommaga ko'rsatib
Biz hozir iloji boricha xolis bo'lishga harakat qilyapmiz. Sudlarning qarori hammasi to'g'rimi davlat? Yo, biz sudlarni hech aralashmaymiz. Aralashmaymiz. Prokuraturaga aralashmaymiz. Xola, qarang, yo'l degan xola. Biz o'zimizni nimamizga, o'zimizni surishtiruvimiz olib boryapti. Ya'ni jurnalist surishtiruv qilyapti. Jurnalist. Sizlardan mana xolis ona kelib sizning gapingizni ham eshityapmizmi, xola? Mana hozir televizorlar xolis bo'lyapti. Televizorda ko'rasan. Xo'p. Bitta to'g'ri odamga shuncha odam ahli to'ntaradi. Hozir shunday barobar bo'lyapti, menga tuhmat bo'lyapti. Qo'shnimdan ham bundan. Ko'rasan? Noqonuniy birikkan. Namiga tashlandim. Bu noqonuniy birikkan bo'lsa. Siz kimdan oladingiz yerni? Hokimdan yer olgansiz? Davlatdan olgan. Davlat hech qanaqa yer olganingiz yo'q. 190 ga qo'liga telgirab olgansiz. Davlatdan yer olib, mana shu maniyda buzib olishgacha odamlar nima qan shuni ham dadangiz aytdi. Aysonni qotilmaganlar. Qotilmagan. Bu joy foydalanilganmi o'zi? Qachon foydalanilgan? Yaqinda ochganman. Anchadan beri ishlamay turgan joyga o'xshaydi. Men tadbirkorlik qilaman. Lekin mana yo'lim orqamda nima qo'z qilanim bor. Qilaman. Musulqa bo'ldi meni joyim. Mana yaqinda tozalatgan yerimni qarang. Devor bilan o'ralganmi u joy? U joymi? Ha. Men jinday solganimda u tomonga hujum qildi. Hech kim yo'q edi biz solganimiz. Lekin kelasi devor bilan o'ralganmi orqa tomon? Oralmagan. Oralmagan. Sizlar o'rmagan. O'tmaydigan qilib. Yo, siz yeringizmi aka? Men yerim. Siz yeringiz bo'lsa devor bilan o'ramaganmisiz? Men qanaqa o'taman, samolyotda o'taman. Buni ham tashlab. Yo, mana binoni qurishdan oldin yer sizga tegishli bo'lgan. Menga tegishli bo'lgan. Ha, siz o'zingiz yo'l to'sib qo'yibsiz-ku, deyapman-da. Men yo'l to'smaganman, meni yo'lim bor edi, deyapman sizga. Mana yonida bor, qanaqa tomonda yo'l? Qaysi tomon? Kirish yo'li deyilgan bayon. Nariga tomonidan? Kirish yo'li deyilgan. Kimni binosi? Kim bino qurgan ekan? U nimada ishlaydigan Sarvar degan bola bo'lgan. Hokimiyatda ishlagan ekan, o'zingiz degan. Xullas kelar. Bittasi kadastr, bittasi. Sizning yo'lingiz demak u tomonda bo'ldi. Yo'q, bu tomonda meni yo'lim chizilgan. Hozir tomonda dedingiz-ku? Yo'q. Yurtboshimiz Shavkat Miromonovich, hurmatli hokimimiz Shuhratbek Qo'shoqbayevich, bizning murojaatimizdan maqsadimiz mana shu bitta qo'shnimiz mana shu bizni mana shu somsaxonalarda mana shu joylarimizni buzdirib yubormoqchi. Biz nima qilishni bilmasdan oxir majbur bo'ldik shu murojaat bilan chiqishga. Bizga yordam berishlaringizni so'raymiz. Bir necha marta biriktirishga qilgan harakatlarimiz o'sha kadastr tomonidan rad etilgan. Kadastri bor, papkasi bor. Kadastri bor deb rad etildi. Men Abdul Hafizov Azizbek Dadajonovich 1978-yil Shahrixon tumani Sherqo'rg'on mahallasida tug'ilganman. Va 2004-yilda oilam bilan bitta farzandim bilan shu hozirgi kunda yashab turgan joyimga ko'chib chiqqanman. Kolxozni omborini sotib olganmiz qonuniy. Uni hujjatlari bor. Va keyin bu yerda men shu kungacha hozirgi kunda o'rniga yusolib yashab kelmoqdaman. O'rtada keyin buni oldi qismida 2 sotik, 2.5 sotikcha joyli o'z bosimchilar bilan qurilgan qurilmalarni egaligini qilib berish bo'yicha 461-chi qaror bo'yicha qilgan arizalarim kadastr agentligi tomonidan hujjati bor deb rad etilgan. Shuning oqibatida men hujjatim bor deb bu yerda yashab yurgan edim. Va shu yerda hozir mana o'g'illarim uylaydigan, qizlarim chiqaradigan bo'ldi. Shunday holatga kelganda 2 yildan beri qo'shnimiz o'sha Maqsudova Farida degan fuqaro tomonidan har xil bosim, tayziqlarga uchrab kelmoqdaman. Bu fuqaro o'zi sotib olgan bir sotik joyiga noqonuniy biriktirib olgan, qonunga zid biriktirib olgan, bizga ham xabarimiz yo'q yeriga o'tish yo'li so'rab hokimiyatga ariza qilish oqibatida meni hozirgi kunda yashab turgan uylarimni aksariyat qismi buzilib ketish arafasida. Endi hozirgi kunda shu buziladigan qismda ukam Abdul Hafizov Azamat 3 ta farzandi bor, tirikchilik qilib oilamni, dadamni, onamni boqyapti. Men yashab turgan joyda esa davlat sherikchilik asosida uy bog'cha 25 ta bola hozirgi kunda tarbiyalanib kelyapti. Shunga qaramasdan hokimga qilgan bir necha bor qilgan arizalariga asosan meni joyim sud tomonidan noqonuniy qurilma deb topilib, hozirgi kunda ijro harakatiga chiqqan
Şu bir hafta muhlat içinde buzuluş arapasta turibdi. Shunga hurmatli prezidentimizdan Shavkat Miromonovichdan ushbu holatni bartaraf etishda amaliy yordam berishingizni iltimos qilaman. Ushbu uni noqonuniy egallagan joylarini hujjatlarini bir qator tekshirish bo'yicha Bosh prokuratura Rahmatulla yo'ldoshidan so'rab qolaman e'tibor qaratishlarini. Men o'sha bir odamni turli xil vajlari deb men hozirgi kunda 20 yillik hayotimizdan chiqib 20 yillik mehnatlarim shu uyda katta bo'lgan farzandlarim, ya'ni ularni vatani buzilish arafasida. Bugun ijro harakatlari keldi, shu hozir ma'lum bo'layaptiki, bu yerda hozir bu qo'shnimiz Abul Qosimov Abduvali ismli shu Maqsuda Faridani eri arazli niyatda shu bizga tegishli bo'lgan joyni o'zining shaxsiy manfaatida egallab olishga qaratilib qolyapti bu yerda. Endi aytmoqchimanki, tog'a, agar 5 metr sizga bo'shatib beraman deydigan bo'lsa, misol men gaplashaman ta hali bu ma'noda maqsadli gaplashmadim. Siz chaqirganingizda men oldingizga keldim. 5 metr agar bo'shatib ertaga misol qoladigan sizlar to'y-to'ychiga ham boradigan o'limga ham sizlar yon qo'shningiz keladi tog'a. 5 metr bo'shatib bersangiz, agar rozi bo'lasizmi? Birinchi bo'lsa kelganingiz. Birinchi bo'lsa kelganingiz. Birinchi bo'lsa kelganingiz. Biz mustaqil davlat yashayapmiz, nima tinchligimizni ham buzyapti. Hatto maktabga ham bolalarim maktabga boraveraymi deydi. Mana shu uydagi holat har bitta notinchlik ham bolalarimizgacha ta'sir qilyapti. Ruhiyatiga ta'sir qilyapti hattoki. Bugun ertalab ham masalan ana qo'shimiz yana chiqyapti-yu, sizlar bilan urushyapti. Maktabga boraveraymi deb so'rab ketyapti farzandlarim. Ota-onasiga ham ota-onasini holati ham ta'sir qilyapti. Shu yosh o'sib kelayotgan bolalarimizga ham ta'sir qilyapti hattoki. Birinchi o'rinda o'zimizni hokim Hikmatilla Dadaxonovni yordam berishini so'rayman. Birinchi o'rinda. Agar u bizni tushunsa, keyin hurmatlashi birinchi o'rinda Abdurahmon akaga tushuntirib beradi. U o'zini fuqarosini birinchi ashob chiqishi kerak deb o'ylayman men. Biz bu qo'shnimiz bilan narg'i uyida qo'shnimiz, keyin mana do'konimiz tomonidan qo'shnimiz. Uy tomondan meni uyimni ichidan avval suv chiqgan edi. Orqamizni kovlaverdi, kovlaverdi, bo'pti-bo'pti deb marasa qilib keldik. Bir kuni jonimizdan to'ydirib yubordi. Keyin biz ham yo'l bermaymiz deb bekitib qo'ydik. Bekitib qo'ydik. O'tgan yili roza paytida boshlangan. Mana bu yil roza o'tdi ham hali hamon davom etyapti. Biz bo'lar bo'lmasga 2 martadan sutga chaqirib bizni ovora qildi. Bir marta o'sha qayin kelinlari bilan qaynon bilan biz bilan urushib sutgacha bordik. Ekspertiza qildirtirdik. Mana do'konimiz ham biz 3ta erkak shetdan tirikchilik qilamiz. Oilamiz biz shu bitta hammamiz ro'zg'orimiz 3ta kelin qaynam o'tiramiz, qaynisinim o'tiramiz. Mana shu yerda ham bizni ko'plab qo'ymaydi. Yo, bu tomondan tinch qo'ymaydi, yo, bu tomondan tinch qo'ymaydi. Kecha kuni ham xo'jayinim shu avval Sharqonga chaqirdi. Sharqonga sutga bordi. Keyin Bo'zga chaqirdi. Bo'zga sutga bordi. Endi kecha kuni yaqinda Anjanga sutga chaqirdi. Shunaqa pullari ko'pmi bular sutma sut yetalavergani. Biz advokat yollashga boshqaga boshqacha pulimiz yo'q. Nima deb sutga chaqiryapti? Asir, suv berasan. Suv berasan. Qanaqa suv beradi? Arig'da. Meni arig'im uyimda o'rtasidan arig' o'tgan. Avval otda nimalar kelishib suv bergan. Bitta qo'shnimiz yo'l bergan, bitta qo'shnimiz tualetga joy bergan. Bular uni qaytarib olgan allaqachon zamonlarda. Endi hozir qaynamning uyining orqasini kovlab qo'ymadi. Biz marasa qilamiz. Shuncha odam bilan marasa qilgan, nimaga marasa qilamiz? Kovlashurdi, kovlashurdi, kovlashurdi. Oxir urush janjal bo'lurdi. Meni sog'lig'im ko'tarilmay qoldi bularda. Keyin meni 3ta qizim bor. Begonani u ichki ishlarda ishlaydimi, boshqa ishlaydimi, men uyimga kirgizolmayman. Chunki u meni uyim. Solig'ini to'layapmiz, tirikchiligimizni qilyapmiz. Ana shuning uchun biron chora ko'ringlar. Nimaga shuncha odamni ular qaqshataveradi? Nimaga shuncha odamni sog'lig'ini yo'qotaveradi? Ikkita o'g'li organda ishlaydi. Ikkita o'g'li organda ishlaydi. Biron chorasini ko'rsatinglar. Mana hozir oyoq qo'lim qaltirab turibdi. Ertaga
Yana apellyatsiyaga bersalaring deb Andijondagi sud shunaqa qaror chiqarib beribdi. Men Marasaga keldira olmadim, o'zlaring Marasaga qilinglar. Agar Toshkentga chaqirsa nima, biz yana Toshkentga boramizmi endi sudga? Biron bir chora ko'rib yordam bermasalaring bo'lmaydi. Iltimos, shunga chora ko'ringlar. Ikkita o'g'li o'rganda ishlaydi. Lekin ashlar shularda oilasi butun qishloqda nimasini buzyapti, tinchligini buzyapti. Birinchi o'rinda shular tinchlik qurish kerak-ku, mahallaga. Qayta janjal qilsa shular bo'lsa ketish kerak. Bu bolalarni ishlab turgan joydagi boshliqlari bilamiki, bu ota-onasi shuna qilib hammani yozib turganini. Bo'lgan, nima muammo bo'lgan? Ketdiga, o'tib ketishgan ancha. U ancha oldin o'tib ketdi. O'shani nima qildi? Xalqqa beringlar deb oldin orqaga siljing joyingizga dedim. Yo'q, men siljimayman dedi. Keyin sudga bordim. Nima chiqarib berdi qaror. Siljing mirasa qiyinlar deb qaror chiqarib berdi. O'g'lim aytdi, bo'pti, o'g'il bilan gaplashdim. Siljiydi ekan. O'g'li bilan kelishib oldim dedi. Ha, bo'pti dedim. O'ma 3 oy bo'ldimi, 4 oy bo'ldimi siljiga yo'q. O'g'limga hali ham o'shunday chavradan yaqqa yaqqa o'tsa dedim, tivletga o'tsa ham mana qaraydi kelinlarimni oldida. G'alati bo'lyapman desam, aya qo'yavering. Men o'g'li bilan gaplashdim, lekin qurbi yetganda sekin chavrani buzib, duval urar ekan dedi. Shu bilan jam turibmiz. Qancha joydan surish kerak? Devorini surish kerakmi, nimani surish? Devor emas. Manaqada hozir bunday to'rt burchak bo'lish kerak. U to'rt burchak emas, nimandayga ketgan, qayovoniga ketgan. Yo, sizni yeringiz egallab olganmi? 2 metrcha. Sud nima qaror chiqargan? Mirasa qilinglar, agar mirasa qilmasalaring yana ariza bilan chiqinglar degan. Ariza bilan chiqinglar degan. Endi mirasaga kelyapmiz. Qo'yoring aya deb o'g'lim aytgan uchun yetindamay turibman. Bitta qo'shnim emas, beshta qo'shnim bor o'shga. Lekin bayda ham endi janjalda bo'lgan. Shu janjal chiqarishda. Olti yetti odamni xo'jaligini buzyapti bular. Tinchlikni bo'lami yo'q bo'lami? Yotsin yozilgan yerga. Prezident bordir, hammaga qarab turgan. Qaror bordir. Qaror bordir. Shularga bo'ysunmayapti bular. Qaror ham yo'q deganman. Prezidentimiz aytgan, o'g'illarga o'g'illarga chora ko'r bermasa, chora ko'r bermasa. Bu otelasi qo'ymaydi bular.